Respublikamiz hududida aholining is gazdan zaharlanishi oldini olish va kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik ko'rish borasida profilaktik tadbirlar olib borilmoqda. Ishchi guruh tomonidan aholi yashash xonadonlari, turli korxona va tashkilotlar hamda qator inshootlardagi barcha elektr, gaz va shu kabi texnik jihozlar yana bir bor nazoratdan o'tkazilyapti. Har bir xonadonda bo'lib elektr, gaz va isitish jihozlarining o'rnatilganlik holati, ishlash jarayoni hamda yong'in xavfsizligi talablariga qay darajada mos kelishi o'rganilib, fuqarolarga is gazi va yong'in larning kelib chiqish sabablari hamda undan himoyalanish borasidagi tegishli ma'lumotlar berilyapti. Albatta, kuz-qish mavsumida aholi o'rtasida is gazdan zaharlanish va havo gaz aralashmasi chaqnashi bilan bog'liq favqulodda vaziyatlarning oldini olish hamda odamlarning bu boradagi ko'nikmalarini oshirish muhim vazifalardan biridir. Bu borada Sirdaryo viloyatida ham hududlarda o'tkazilayotgan targ'ibot tadbirlari davomida soha mutaxassislari yong'in xavfsizligi qoidalariga amal qilishga barcha birdek mas'ul ekanligini alohida tushuntirib borishyapti. Hududda ishli idoralar vakillaridan iborat ishchi guruh tomonidan aholi yashash maskanlarida kuz-qish mavsumi bo'yicha hamda is gazdan zaharlanishni va havo aralashmasidan chaqnash, shuningdek boshqa favqulodda vaziyatlarning oldini olish borasida profilaktik ishlar amalga oshirilib, aholi xonadonlarining yong'in xavfsizligi holati ko'zdan kechirilmoqda.